Shu xonadonga qurilganiga 5 yil bo'lgan. Chiroyli holatda 8 sotixli xonadonimiz под ключ tayyor xonadonimiz chiqib qoldi. Kelgan manzilni aytadigan bo'lsam, Nazarbek notarius ko'cha. Endi qarang, mahallani kengligiga bitta e'tibor berasizlar. Aka, mana bu yangi maktab qurib bitkazildi, 24-maktab. Yonida maktab, yana bog'cha bor, masjid bor, hammasi mujassam. Yuringlar, endi ichkaridan sizlar bilan обзор ni davom ettiramiz. Qarang, darvozalarga bitta e'tibor berasiz. Yo'lak qismimizga ko'ryapsiz, ikkita mashina qo'yishga joyimiz bor. Mana bu yerda tapchanli zona qilib qo'yilgan ekan. Endi qarang, hovliga bitta nazaringlar tushsin. Manga yoqadigan joyi mana bunaqa kattagina зеленый zona sizga kulib boqib turibdi. Qarang, mevali daraxtlar ekib qo'yishgan ekan. Endi bu yoq tarafdan планировка ni tushuntiradigan bo'lsak, qarang, chiroyli holatda mana bu yerda kattagina bir 50 kishilik zalimizga nazari tushsin. Remont hidlari hali ketmagan holatda bo'lib turibdi, ko'ryapsizlar. Chiroyli holatda. Shu xonadonimizni mana mebel texnikalar bilan bo'lyapti. Oshxonaga bitta nazari tushsin, ayollarimiz bu oshxonaga kiradilar. Shundoq sevib qoladigan oshxona bo'lyapti. Qani, bismillah, bu yoq tarafga qarab yuraverinchi. Mana hovliga bitta e'tibor qaratinglar. Otib aka, nima dedingiz? Qani? Xudo xohlasa, mana bu oshxonaga zo'r, bitta chiroyli ko'rsating oshxonamizni. xonadon ekan. Mana oshxonamizga qarang. Kattagina choy ichib o'tirishga ham imkoniyatingiz yetarli holatda bo'lyapti. Juda ham katta ekan lekin. Juda ham. Oshxona. Bu yoq tarafda bitta katta zalimiz bor endi. Akam hozir namoz o'qiyotdilar bu yerda. Bitta ko'rsatib yuborasiz. Mana bu yerda bitta hojatxonamiz bor. Санузел, mana bu yerda bitta hojatxona bor. Mana ko'ryapsiz, chiroyli holati bo'lyapti. Xonadonga kelib shundoq yashab bersangiz bo'ldi, akalar. Mana bu yoq tarafda orqa hovlimiz bor. Bu orqa hovli захват emas. O'shani hisob kitobini olib aytib qo'yaylik. Kadastr hujjatlari kirgan joyimiz bo'ladi. Mana bog' qo'yganlar, anorlarni ekib, ana yerda tovuq boqib qo'ygan ekanlar. Osh ovqatlarni qilib, mana bu yerda shashlik yeb o'tirib, bemalol suhbat qilib o'tirishga imkoniyat bor. Bu yerda котельный zonamiz xonadonni yuragiga joylashgan. Endi sizlar bilan asosiy binoga kirib boramiz. A? Asosiy binoni ham ko'rsatib, xonalarni birma-bir tushuntirib beramiz. Bu yoq tarafdan ham bitta oling. Qarang. Shundoq kirdingiz, yoqib qoladigan xonadon. Chiroyli holatda. Kimgadir shunaqa katta sotuvli xonadon kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Bismillah deb xonadon asosiy binoga kirib borar ekanmiz. A. Chap tarafda bitta спальный miz bor. O'zini санузел i bilan birga bo'ladi. Ko'rsating. Спальный mebellari hammasi qoladi deb aytishdi lekin. Спальный mebellari hammasi qoladi holat, qoladigan holatda bo'lyapti. Mana bu yoq taraf диванный zona qilib qo'yishgan ekan, mana qarang, hovlimiz bor, chiroyli holatda o'tirib suhbat qilish imkoniyatini beradigan xonamiz. Bu yoq tarafda mana kattagina zalimizga Chiroqni nazar yoqib tushyapti. Mana chiroqlarni yoqib yuboramiz, remontlarga bitta baho berib layk urib ketinglar, akalar. Qarang, xonalarni аккуратный qilib joylanganligi, mebel texnikalarni, обой larni, pardalarni uyg'un qilib tanlanganligiga bitta e'tibor bering. Bu yoq tarafga qarab chiqadigan bo'lsak, ko'ryapsiz, xonalarni ketma-ketligini tushuntirib ketyapman. Faqat mana bu спальный ga kirmaymiz. Bu yoq tarafda bitta ota-onalar yotoqxonasi bor. O'zini санузел i bilan bu yerda. Bu yerda uy egalari borligi sababli biza bu yerga kirmadik. Mana bolxona qismimizni ko'ryapsiz. Ikkita xonaga bo'lib qo'yilgan. Mana ikkinchi qavatga chiqqandek bo'lasiz. Bu yerda o'zini санузел i ham bor. Bemalol bitta farzandni bu yerga uylantirib yuborish imkoniyatini beradigan xonadon. 8 sotix bo'ldi, akalar. 20 ga 40 bo'ldi fasad. Chiroyli holatda. Narxini aytdik, 225 ming start baholayapmiz. Kelishadigan joylari bor, 8 ta xonasi bor, 3 ta санузел i bor. Shu xonadonni sotuvini qo'yib yubordik. Endi kelishadigan joylari bor. Chiroyli holatda bo'ldi. Mana qarang, mazza qilib yashab bersangiz bo'ldi, akam. Notarius ko'cha, легендарный. Notarius ko'chasi qayerqa kelgansizlar, Notarius ko'cha ko'p-ku deb aytishadi. Nazarbekni легендарный mahallasidamiz. Hamma kommunikatsiya bor, suv, свет, gazdan muammo yo'q. Start 225 ming dollar bo'ldi. Raqamlikisini qoldirib qo'yamiz, qo'ng'iroq qilib batafsil ma'lumot, yana kelishadigan joylar bor. Barakasini qilsanglar bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shu videomiz kimgadir yoqqan bo'lsa, xonadonimiz yoqqan bo'lsa, bitta layk bosishni esdan chiqarmaysizlar. Qo'ldan kelgancha chiroyli qilib o'tdik, hamma narsani ko'rsatib berdik. Kimgadir qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaveringlar. Xudo xohlasa, inshaalloh chiroyli narxlarda barakasini qilib yuborsa bo'ladi. 4 yil bo'lgan ko'chib kelishganiga bu xonadonni hammasi pishuv g'ishtlarda baquvvat qilib, chiroyli планировка da qurilgan ekan bu xonadonimiz. Aloqaga chiqaveringlar, xudo xohlasa qo'ldan kelgancha kelishtirib beramiz deyishyapti yana egalari. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.